Selam aleyküm aboneçiler. Mene bize hazır Akay City'demiz. Akay City'nin 25 kavat binasını təqid etirmiz. Mene hazır bu binamız şunaqa burçak asılı kurulgen ki kurgen adam yan taraftan bu binanı hayran kaladı görünüşü hatta bir de eğini yukadıp şuna kadar tasavvurla kurduladı bir de acayip görünüş faras kılıyım bu video abzordan ne kadar kurum vattım yok bilmedim. Bütün görünüşü, bunu tabi живой görünüşü dedik, hakiki görünüşü. Kuddu bu bina yupka bir banner dedim, nümetür tızıp olgen görüşü acayip var. Fakat romların özü, devarın özü, arka tarafı kuddu devarı yodu tasavvur görünüldü var. Acayip görünüşü. Lekin yon tarafiga o'tamiz, hozir ko'rinishini ko'rasiz. Hop, bu yo tarafda mana Aka City ning qolgan binolari qurilyapti. Juda ajoyib, juda boshqacha ko'rinish, o'ziga yarasha ko'rinishi bor bu Aka City ning. Mana bu yo tarafiga o'tdik, endi burchak simon bo'lganiga oldidan ko'rinishi boshqacha ko'rinish tasavvur qilinadi. Mana bu ham boshqa qurilayotgan binolarga o'xshab, tegida savdo magazinlari, savdo do'konlari tushirilgan Aka City'ni. Oho, juda baland, baland ko'rinishi. Boshqa binolarga qaraganda Aka City binosi menga ko'proq yoqdi. Mana birinchi darajada savdo do'konlari bo'lsa, ikkinchi darajada notariuslar deb yozib qo'yilibdi. Bu yerda ko'proq ofislar shunaqa tushish kerak. Lekin juda chiroyli qurilgan. Mana yana yonida qolgan binolarni qurilishi ketyapti. Hop. Bu to'rimizda shu binoni ma'lumki qo'yib qo'yilgan pasporti bor ekan. Hozir borib ko'ramiz. Mana binoni hozir ko'rsatib qo'yilgan. Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanidagi UzAkay Inshaat MCZ tomonidan tashkil etiladigan ko'p qavatli turar joylar binolar. Bemalol bilan ko'rishingiz mumkin. Mana hammasini o'tga ham yozib qo'yilgan. Kim qurilayotgan qaysi firma qurilayotgani, tashkil etgan faoliyat turi, ko'p qavatli uylar, loyihaning umumiy qiymati, ish pulligi, xorijiy investorlar, mana hammasi 2022 yil tugatilar ekan. Yangi ish o'rinlari 50 ta. Ma'lumda mana qaranglar. Odamlar shu anaqalar kirib nima kerak bor bu binolar nima kerak bor dedi. Endi ko'proq biza kengroq o'ylab qarasiz, keragi ham borda. Ish o'rinlari ochadi. Bilmasdim mana quruvchilar bor qancha. Qancha quruvchilar xizmat qiladi o'zidan O'zbekistonda. Qancha ishlashadi. Shularga ham oylik to'lanadi. Qancha texnikalar ishlaydi bizda. To'g'rimi? Albatta to'g'ri. Menimcha, lekin u yog'ini o'zingizlar bilasizlar deydi-yu. Xullas. Bu kishi binolari.
ofisi, satı ofisi. Ana hazırda baş binalarını kuruluş işleri hareket yaptı. Bakay seçiyini. Bu taraf köçemiz. 15. ben liseye karab çıkıp bir turş köçesi. Star Stadion taraf. Kazıçılar mahallesi karab hem çıksa boladı. Bu tarafımız ise şu Darxon tarafı çıkıp bir turş köçemiz. Bunlar Akasitini görünüşü. Juda chiroyli qurilgan. Chiroyli, ancha chiroyli. Mana shunaqa binolar ko'paysa O'zbekistonda. Obzorimiz shu. Sizlardan iltimos qilaman. Obuna bo'lib ko'ringlar, like bosinglar. Qo'ygan videolaringizni podelistcha qilib do'stlaringizga podelistcha qilib jo'natinglar. İltimos qilamiz. Sizlarga keyin xudo xolasa mana shunaqa videolardan boshqalarini ham tez-tez ko'rsatishga harakat qilamiz. O'zingiz tushunasizlar degan umiddaman. Iloj bo'lsa podelistcha qilib kengroq tarqatilishga yordam bersanglar deb iltimos qilaman. Yana shu burchakdan ko'rsatib ketyapman. Juda ajoyib, juda zo'r bo'lgan, menga ham juda yoqqanligi uchun shu burchakni ko'rsatib ketyapman. Xuddi ajoyib, g'aroyib, uyi xuddi orqasida bino yo'qdek ko'rinishi ajoyib. Mayli, hammangizga rahmat. Ko'rgan bo'lsanglar, izlashdi. Shu yoqqacha oxirigacha ko'rgansizlar. Hammalarga rahmat. Sog'lik salomatlik tilab qolaman. Omon bo'linglar.